Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar, va odatdagi yangiliklarimizni boshlaymiz. Boshlashdan oldin katta iltimos, meni ko'rayotgan bo'lsangiz, подписка ni bosinglar. Подписка bizning kanalimizga rivojlanishiga juda ham yordam beradi. Iltimos, shuni bosib qo'yinglar. Yorqin. Buyoqqa. Buyoqqa. Ha, pichoq ko'ryapsan-a? Buyoqqa. Buyoqqa kel. Och ana shkafni. Shkafni och hozir, och. Buyoqqa keling sizdan. Anvar. Qarab tursan endi. Qarab. Zolni eshiting. Qarab tur. Eshiting. Chiqma, chiqma. O'tma bundan. Eshiting. Alloh guvoh, men sizga aytaman. Qochma bundan. Ro'za Ramazon oyi. Chiqingman o'zingni. Mana buni ushlab turing. Alloh He, qoch. Aka, Alloh aka pichoq. Aka, to'g'ri. Baqirasan, Mana bundan o'tir. Tur. Tur. Men o'z nolga chiqib bo'lganman, hozir kelyapti. Mayli, kelsin. Kel mana bundan o'tir. Hop, aka. Qochma bundan o'tir, siqib. Eshiting. To'xta uka. Jim o'tir. Pichog'ini menga ber. O'tir. Bo'ldi. Erkaksan-a? Ha, erkakman. Kimsan? Hop, o'chiring, erkakman. O'chiring. Manchi bo'tdi. Men bilan oilasini hurmat qilaman. Gap yo'q Lekin senga. eshiting. Keling. Buyoqqa yur. Hop, keling. Men sendan oldin qilib bo'lganman nolga keling. O't. Nimani? Ey, bemalol. Bemalol. Keling. Mana bundan turur. Bu yoq. Bu yoq turur. O'rtoq turur, bo'l mana bundan. Man chiroyli gaplashivering. Men chiroyli gap o'tir. Man aka, besholing, man sizga. Men beshoniyman, to'xtab tur, men erkakman-da. Ha, ha. Erkakman. Kim bu? Man bilan oilasini hurmat qilaman, onalari ham meni hurmat qiladi. Kimsan? Manmi? Bularga onalariga ukalari deyman. Isming nima? Ishkan. Olim mani ismim. Olim, nima bu yerda nima qilyapsan? Ha? Bu ikki Bu yerda mashi qiz. Bizani sinimiz deydi. Sinimiz deydi. Bir og'iz ko'ngli so'radi. Olib keldim. Bo'l, bu yoq o'tir, o'rtoq, o'tir, o'tir, o'tir. Manchi? O'tirur, bo'l, o'rtoq, o'tir. Hop, o'chiring, erkakmiz. Erkaksan-ku, bo'l, o'tirur, bo'ldi. O'tirur. Men sizga chiqishdan oldin 12 qiluvdim-da. Yo'q, bemalol aka. Man bilan oilasini hurmat qilaman. Chunki bilan onalarini Telefonni olib man kel. hurmat qilaman. Oy, onangga telefon qil. Yo, qiling. Telefonni olib kelyapman. Man bilan oilasini hurmat qilaman. Bizani o'rtamizda hayotda Menga ber telefonni. Sen o'tir, o'rtoq. Foydasi yo'q, foydasi yo'q uni. gap foydasizdan-a? Foydasi yo'q. Foydasi yo'q. Mana o'chiring, manchi bunaqa narsalarnichi yoshlar emas, nazoladigan, hopmi? Ko'rgansan-da, ha?